Ichida TikTok platformasini ichida flesh xohlayman. Birinchisi. Senga ikkinchi farmonimiz, ya'ni qarorimiz. Butun xalq ko'z o'ngida shunday orqaga qarab, qomatingni 180 diagonalga bukib, orqaga qaragan holatda bitta tursiyni o'rtasidan ikki tomonga ayirib, ko'tingni teshigini ko'rsatishingni xohlaymiz. Ikkinchisi. Soat 11da qilib beraman. Все, assalomu alaykum, kelaverasizlar. Qochma bu yoqqa, oxirigacha eshit. Qochib ketdi. Qulvatchi jazoga tayyor yoki muqarrar emas. Bu o'zining qurolligida qanaqadir unvon yoki qanaqadir mansabga egador inson bo'lishi mumkin. Lekin dunyo miqyosida hech qanaqa уровень ga yoki bir e'tiborga inson emasligini yana bir karra isbotladi. Bu yoqqa kel, onangni ritsar siksin. Qani sana.